Хоп. Бүгінгі мазуымыз сұрабдың вебинар мазуымызы асосын Аба косметикалық арифметика мақтабызадығы еңгерілі ақсусы кепташамызды. Сусамызды қозыр күнді еңгерілікларымызды жүлдіку, башу қақыды бүгін сұрабдың кепташы еңгерілікларымызды ұлашып орамызды. Хоп, менталь арифметика қақыды көпчілік қозыр күнді етарлықшы маңымотке еге. Менталь арифметика асынныма, қачуан, қанақ кіркілген ба, Қазір күндегі оқушыларына қай тәртіпте жаһан олимпиадаларына дайындалып, қандай мұсабақаларға қатысып кемоқтарлығына, демек, деярлі баршамыз біліміз. Хоп, менталь арифметика асыды біздің жұртымызға кіргенде уже 8-9 жыл болды. Ва бұл секен асыда, демек, еңгі соған, еңгі паны, рожнаншыны, дастапты басқышылары қазір күнді болмақты. Так, менталь арифметикамыз, абакус менталь арифметикамызды, Демек, бізі Евросия Абакус Ментал Арифметика Ассоциациясының эксклюзив партнеры сұпады қолетімізден бұйыр құсабыдан ең тенге әтірдік, қамды білайдылар ару филиаларымызданы кейін мұқиясы өтшіге тәргерлік қолмақтамыз. Қазір күнді бізден білайдыларымыз бойлап 7-8 филиаларымызда бар, бұл филиаларымыз бойлап қазір күнді Ментал Арифметиканы рвачу үшін етәрлік мұқтарды қосықсамызданы қошмақтамыз. Хоп, бүгінгі вебинарымызданың асосы маузуызы құсусы кепішамыз. Бүгінгі асосы вебинар маузуымызы, рейджамызы, асоса ментал арифметика қақыды қысқа ва лонда малымот беріп отаман. Кенші маузуымыз асосан, демек, еңгі лойқамыз, еңгі проектімізі, олимпиадалар онлайн саралаш босқышылары қақыды кепішамыз. Ва шубылан бір қаторды кадрлік, педагог кадрларына қысқа мұдатты дайырлаш, ва оларына жақон стандартыға мұсырашты, талым системасыға қойыш. Ва оқырғы планымыз, демек, рейджамыз, бизнес қамқорларымызан шоғылап қоламыз. Демек, қазір күнді менталь арифметикамыз кейін қоламды Өзбекстан бойынша республикамыздан түрлі вилайетлерді, түрлі шахарларды, қышлағыларды кіріп орды, ва мәктеплерді қошымша түрлері сұпатыды қолайатына алып бармақты. Менталь арифметиканың қойдарлық таманын жүдейім күшілі, жүдейім үқарып өгерлік сәбәплі, қазір күнді дәрлі барчы оқушылар мәктептегі, екі болмаса, мәктепнің орта сыныфлары, екі болмаса, үқар сынып оқушылар қам менталь арифметикадан шуғылнанышы башылашын. Демек, базы мәктеплерімізді, базы құсуси мәктеплерімізді бұ соқа, бұ фан, демек, кіргізілді, қанды, фан сұпатыды, алоқты дәрсет сұпатыды, часын, құсуси мәктеп, құсуси бақшыларымызды, фаолиятыны бошылады. Хоп, менталь арифметикамыз, демек, болады, фақат кені актив томаларыны, плюс томаларыны көра білішіміз мүмкін, ақли, жисмони, қанды, рухи қолатыға, фақат кені ижаби тәсір қылыш қанды, қысқа, Вақт ішіде, парзандызаның лидерлік қабілетін шәкілләндірішкетші, алып барышы мүмкін. Қазіргі күнді, қамқорларымыз тамағындан, демек, менталь арифметиканы рожын еңейін рожандырыш мақсатты, екі парзандарымызаның IQ системасының еңейін рожандырыш барысы, парзандарымыз орысы, демек, қар ойлік онлайн мұсабақаларын ташкілләштірдік. Нәбәттегі мұсабақамыз 29 августын болып өтеді. Бұл мұсабақамыз қақыда қысқаша мағымыт беріп отырман. Хоп, мұсабақамыз 5 басқыштан ибарат, яғни сәрләш басқыштардан ибарат. Демек, 5 ай давамыды фарзантларымызаны қар ой қайсыдыр давлат білін мұсабақа ләштірген қолды білім дәрежесін сынан боламыз. Бірінші ойымыз, демек, август ойы. Август ойда біз сәрләш, республика бойынша сәрләш басқышына башлаймыз. Республикамыздегі барша оқушыларыны менталь арифметика бойынша барша оқушы яшыларыны мұсабақамызды тәкіліп қалып қаламыз. Мұсабақа шартларымызды, нұзамларымызды бар. Демек, тур юнаш бойынша, яғни, адды, кішік дос, қамды кәтті дос, ва юқар басқышылы бойынша мұсабақалы шат болы. Қамды біз ең күчілі лидерлеріні, ең күчілі оқушыларымызды еғіп саралап қаламызды. Саралап алғанымыздан соң, бұл бірінші басқыш, албатты соғалары, сертификатлары, қамды дискаунт карталары болады. Бұл карточкалар 20 карталарды номланады, ба таргетінің мақсус оқушыларға, екі болмасам, оқу, башқа оқу маркезлерден кейін ғалып оқушыларға тарқатылады.
İkinci bosqichimizni sentyabr ayının oxirida o'tkaziladi. Sentyabr ayının oxirida g'olib o'quvchilarimizni yana ham taklif qilib turgan holda boshqa o'quvchilarni ham taklif qilamiz va ikinci bosqichda biz SNG davlatlari bilan, ya'ni qardosh respublikalar bilan musobaqalashamiz. Va o'sha davlatlar ichidan eng kuchli liderlarimizni yana ham tanlab olamiz. Bu ikinci bosqich bo'ladi. Uchinchi bosqichimizni уже oktyabr oyida mo'ljallangan. Oktyabr oyida biz Rossiya Federatsiyasining ba'zi bir shaharlari bilan Moskva, Vladivostok, Yekaterinburg kabi davlat shaharlari bilan musobaqalashamiz. O'sha joydagi o'quvchilar bilan bilim darajangizni, ya'ni o'quvchingizni yoki masa farzandingizni bilim darajasini bilib olish maqsadida musobaqa o'tkazamiz. Bundan ham g'olib bo'lgan o'quvchilarni 4-chi bosqichga taklif qilib qolamiz. 4-chi bosqich bu noyabrda o'tkaziladigan bosqich va Yevropa davlatlaridan bittasini biz o'zimizning musobaqamizga taklif qilamiz. Va shu musobaqada yana ham kuchli o'quvchilarni saralab, kuchlilarni tepaga olib chiqib, yana ham o'z ustida ishlashga undab, 5-chi dekabr bosqichiga olib o'tamiz. Dekabr bosqichida o'quvchilarimizni 2022-yil bo'ladigan dunyo bo'yicha o'tkaziladigan offline musobaqalarga jamoa sifatida shakllantirilgan holda bir yilda bir marta, ya'ni 2022-yilda random, ya'ni saralash bosqichi orqali, tanlov bosqichi orqali bitta davlatni tanlagan holda o'sha davlatga jamoa tarzida kuzatuvchilarimiz bilan va pedagog kadrlarimiz bilan yuboramiz. Birinchi bosqichdan o'tgan o'quvchilarimiz, eng kuchli liderlarimiz uchun kichik bir jamoa shakllantiriladi va shu jamoada 5 oy davomida bu jamoa xuddi futbol jamoasiga o'xshab, ya'ni 10 ta ishtirokchi yoki 11 ta ishtirokchidan iborat jamoa shakllanadi. Bitta daraja uchun, ya'ni bitta yosh uchun 10 ta yoki 11 ta o'quvchidan iborat bo'lgan o'quvchilar jamoasi shakllanadi. Va bu liderlar jamoasi alohida nom beriladi, alohida yondashiladi va shu bilan bir qatorda Jahon Olimpiadasiga tayyorlanib, onlayn tartibda kuzatish olib boriladi. Va bu jamoalar, bu jamoa sardorlariga maxsus chegirmalar, maxsus bonuslar taqdim. Obязательно, ya'ni shartli ravishda jamoa sardori o'zini jamoadoshlari bilan o'z usulida ishlashga undaladi va nazoratchilarimiz tomonidan bu kuzatuvga olinadi. Demak, bu musobaqa haqida, musobaqa rejamiz haqida qisqacha ma'lumot hisoblanadi. Ikkinchi mavzuimiz endi xalqaro forumlar. Demak, bizani keyingi hamkorimiz, birinchi eksklyuziv partnyorimiz Abacus assotsiatsiyasi hisoblansa, biz yaqinda Sama Global bilan ham shartnoma imzoladik. Ya'ni Xitoy bilan, Xitoyning Taipei provinsiyasi bilan ham shartnoma imzoladik va shu shartnoma asosida o'qituvchilarimizni, o'qituvchi kadrlarimizni endi xalqaro miqyosdagi treninglarga, musobaqalarga va malaka oshirish kurslariga taklif qilib qoladigan bo'ldik va ularni xalqaro miqyosda musobaqalar, shu bilan bir qatorda treninglar, trenerlar o'rtasidagi musobaqalarga xo'p tayyorlab, ularni olib chiqib, xalqaro darajadagi trener mavqeini olishga hamda sifat darajasini, darsidagi sifat darajasini ko'targan holda, yana ham yaxshiroq yondoshgan holda hamda natijasini yuqoriroq ko'rsatish maqsadida, dars sifatini yuqoriroq ko'rsatish maqsadida ularni xalqaro miqyosda ustozlarimizni qo'liga ta'lim olish uchun yana bir imkoniyatni qo'lga kiritdik. SNG davlatlari va Rossiyadan farq qiladimi degan savol kelibdi. Albatta farq qiladi. Demak, Target o'quv markazi asosan Abacus mental arifmetika maktabi hozirgi kunda kadrlar uchun ham, pedagog kadrlar uchun ham va o'quvchi yoshlarimiz, kichik yoshdagi bolalarimiz uchun juda ham ajoyib imkoniyatlarni sizlarga taqdim etib qolmoqda. Bitta shu chempionat borasiga to'xtaladigan bo'lsak, bemalol
bemalol o'quvchilarimizni musobaqaga qatnashgan holda, bilim darajasini sinagan holda keyingi bosqichga chegirma asosida o'tishi, tugagandan so'ng yana bir marta bilim darajasini sinab ko'rishi, boshqa tengdosh, boshqa xalqaro tengdoshlari bilan va shu bilan bir qatorda 3-chi bosqich Yevropa davlatiga chiqisha olishi, chiqa olgandan so'ngina, demak 2021-ga kirgan holda yoki bo'lmasam jamoaning sardori sifatida qatnashgan holda, bonuslarni qo'lga kiritgan holda dunyoning istalgan davlatiga o'zining guruhdoshlari, jamoadoshlari bilan borib qatnashib, u yoqda ham bemalol bilim darajasini sinab ko'rish imkoniyatlari mavjud. Xo'p, bu onlayn tarzda o'tadigan musobaqa, onlayn shaffoflik albatta bo'ladi. Biz kameralarni yoqqan holda har bitta zapisni yozib olamiz va buning natijalarini barchasini hamkorimiz Abacus Center, ya'ni Moskvadagi hamkorimiz Moskva главный офисida tekshiriladi va shundan keyin bizga natijalar e'lon qilinadi. Biz o'zimiz ham o'zimizni o'quvchilarimizni hammasini 100% qatnashtirish talabidamiz, chunki 80% o'quvchimiz o'zi tayyor. Joylar soni juda ham cheklangan. Atigi 100 tagina o'quvchi uchun biz o'rin olganmiz va har bitta o'quvchimiz maxsus platforma asosida imtihon, ya'ni musobaqa kuniga qadar tayyorgarlik ko'radi. Bizda 23 may kuni xalqaro musobaqamiz bo'ldi, ko'pchilik bundan xabardor. Onlayn musobaqamizga qatnashgan har bir o'quvchi uchun biz alohida tartibda yondashdik. Alohida guruhpa shakllantirildi Telegramda hamda ularni nazoratga oldik va shu bilan bir qatorda barcha bolalarimiz uchun har biri uchun alohida platforma, ya'ni Abacus ishlash platformasi, Abacus platformasi berildi. Har biri o'zini login paroli bilan kirib, shug'ullanib, o'zini vaqtini shu narsaga ko'proq sarflashdi. Va natijalar juda ham yaxshi. Xalqaro bo'yicha 1-chi o'rinni oldik va shu bilan bir qatorda 3-chi kuchli 10 taliklarga kirdik. Demak, natijamiz juda ham yaxshi. 90% o'zgarish juda ham yaxshi tomonga o'zgargan. Endi bu narsani biz butun respublika bo'yicha tatbiq qilmoqchimiz. Butun respublika bo'yicha respublikamizdan chekka-chekka tumanlarda, chekka sidotli yoshlarimiz juda ham ko'p, sidotli o'quvchilarimiz ko'p. Ana shu o'quvchilarni biz o'zimizni o'quv markazlarimizga onlayn tartibda musobaqaga chaqirib qolamiz. Va shu musobaqalardan o'tgandan so'ng targetni nomi brendi ostida bemalol hamkorlarimiz tomonidan tashkillashtirilgan, o'sha Sama, Pama Global tomonidan tashkillashtirilgan va shu bilan bir qatorda Abacus assotsiatsiyasi tomonidan tashkillashtirilgan musobaqalarga bemalol chegirma asosida qanaqadir bonuslarni qilib berganimiz holda qatnashib offlayn, onlayn tarzda qatnash imkoniyatini qo'lga kiritadi. Bu nafaqat bolaga plus tomoni juda ham ko'p. O'zini boladagi o'zgarishlar juda ham yaxshi tomonga o'zgaradi. Ichki liderstvo shakllanadi. Bemalol bola o'zini o'zi boshqarish qobiliyatiga ega bo'ladi, fikrini bemalol bayon qila oladi. Nima xohlayotganini aniq va ravon aytib bera oladi. Va shu bilan bir qatorda o'qishidagi o'zgarishlar ham o'z-o'zidan yaxshilanishni boshlaydi. Bu birinchi tomoni. Ikkinchi tomondan qaraydigan bo'lsak, sizning farzandingiz bemalol jahonga chiqib, o'zi mustaqil ravishda o'zini o'zi boshqargan, o'zini o'zi qo'pol qilib aytgan, eplagan holda bemalol natijalarni, yuqori natijalarni qo'lga kiritib, siz oldingizga muvaffaqiyatni kirib kelish ehtimoli juda ham yuqori bo'ladi. Bu farzandlarimiz uchun, maxsus o'quvchilarimiz uchun butun respublikamiz bo'ylab keng miqyosda ochiq start berilgan saralash bosqichi hisoblanadi, ya'ni eng zo'r o'quvchilarni biz tanlab olib va shular ustida maxsus yana ham kuchli bilimlarimizni, ustozlarimiz tomonidan olingan maxsus bilimlarimizni tez muddatda jahon olimpiadasiga tayyorlash yo'l-yo'riqlarini ko'rsatgan holda ustozlari bilan hamkorlikda biz ularni jahon olimpiadasiga tayyorlashni boshlaymiz. Va chetga chiqish uchun ham chegirmani qo'lga kiritishi mumkin. Registratsiya yoki o'sha joyga chiqish biletlariga ham chegirmani qo'lga kiritishi mumkin. Faqat biz uchun eng asosiy maqsad bolamizni bilim darajasini chet davlatga borib ko'rsatib bera olish. Va shuni biz hozir 5 bosqichli saralash bosqichini e'lon qilgan holda olimpiadani boshladik va shunga start berdik. Birinchisi mana saralash bosqichi bo'ladi. Bu avgustda o'tadi. Undan keyin sekin-asta yana ham kuchlilarni terib
bitta komanda hosil qilamiz. Ikkinchi yirik loyihamiz bu mental kadrlarni, ya'ni mental arifmetika bo'yicha trener kadrlarni, pedagog kadrlarni xo'p, qisqa muddatda ularni o'qitish hamda ish bilan ta'minlash va shu bilan bir qatorda hamkorlikka chaqirib qolish. Biz mana iyul oyida Sergeli filialimizda Sergeli tuman hamda Yangi Hayot tuman o'qituvchilarni, maktab o'qituvchilarini bepul trening asosida o'qitdik va ularni hozir malaka oshirish kurslariga chaqirib qolmoqdamiz. Hozir kunda ko'pchiligi malaka oshirish kurslariga qatnashmoqda, ya'ni amaliyotni o'tashmoqda. Bemalol bizning o'quvchilarimizga, bizning filialimizga kelib, bizning o'quvchilarimiz bilan malaka oshirishlari mumkin bo'ladi. Va mana endi ular sentyabrdan xudo xolisa olgan bilimlarini yana ham mustahkamlash evaziga, ya'ni mustahkamlash maqsadida o'quvchilarga bilim berib, mental arifmetikani to'g'ri yo'lda, to'g'ri asl mental arifmetikani tatbiq qilishga o'tishadi. Xo'p, bir yil biz ular bilan hamkorlikda faoliyatimizni yuritamiz. Bir yil biz onlayn tarzda ham ishlash imkoniyatini qo'lga kiritamiz. Ham onlayn, ham offlayn ularga darsni o'tish taktikalarini ko'rsatamiz va shu bilan bir qatorda tarqatma materiallarimizni, ya'ni kitoblarimizni va metodikamizni bergan holda platformamizdan bepul foydalanish imkoniyatlarini ham berdik. Bu bilan biz o'zimizni mental arifmetikamizni, abaqusimizni keng ko'lamda targ'ib qilish, ya'ni to'g'ri mental arifmetikani keng ko'lamda yoyish va o'quvchilarga tez fursatda natijani ko'rsatib bera olishni yo'lga qo'ydik. Xo'p, bundan tashqari o'qib ketgan kadrlarimiz qisqa muddat ichida ishlab, mevasini ko'rib, o'quvchilardagi o'zgarishlarni ko'rgandan so'ng ma'lum muddatdan keyin biz ularni malaka oshirish kurslariga chaqirib qolamiz. Bemalol mana yaqinda onlayn tarzda ham o'qitgan guruhimizni Xitoy Sama assotsiatsiyasi tomonidan o'tkazilgan onlayn mitingda, onlayn malaka oshirish treningida bepul qatnashtirdik va ular bemalol qo'shimcha bilimlarni ustozlarimiz tomonidan egallashdi. Bizning hamkorimiz Sama Global tomonidan har 2 oyda bir marta malaka oshirish kurslari tashkillashtiriladi. Ya'ni bitta oddiy, ya'ni bitta yakshanba kunini shu narsaga bag'ishlashadi. Qo'shimcha savollar, qanaqadir takliflar yoki iltimoslar, mavzu yuzasidan savollar bo'lgan taqdirda bizga murojaat qilishadi hamda biz ularga to'g'ridan-to'g'ri murojaat qilgan taqdirimizda ular rus va ingliz tillarida tushuntirib berishadi. Mental arifmetikaga qanday ishlash kerak, qay tartibda bolaga tushuntirish kerak, qanaqa qilib tezlik bilan skorsini ko'tarish mumkin, natijani qanaqa qilib birdaniga olib chiqish mumkin yoki bo'lmasa qanaqa qilib yuqori darajalarga tezlik bilan olib chiqishni hammasini ustozlarimiz tomonidan o'rganishadi. Bu bitta aktiv, ya'ni bitta plus tomonlardan biri, ikkinchi plus tomonlardan yana biri Abaqus Center tomonidan tashkillashtirilgan mentalni arifmetika treninglarga trenerlar uchun ham onlayn rus tilida treninglar bo'ladi. Bu treninglar asosan darsni qanaqa tashkillashtirish kerak yoki qay tartibda qanaqa qilib olib borish kerak yoki masalan o'yinlar bor, stolda o'ynaladigan o'yinlar bor yoki tarqatma materiallar asosida o'ynaladigan yoki jismoniy harakatli o'yinlar, aqliy o'yinlar mana shulardan qay tartibda foydalanish mumkinligi to'g'risida to'g'rilicha yo'l yo'riqlarini ko'rsatib turishadi. Va ular tomonidan platforma bizga beriladi va shu platformani biz o'qigan, tayyorlagan kadrlarimizga bepul tarqatdik, bepul berdik va bundan hozir kadrlarimiz bemalol foydalanib, o'quvchilarga ham tatbiq qilishmoqda. Platformamizga juda ham universal tarzda tashkil qilingan platformamizda ham jismoniy ham aqliy o'yinlar funksiyasi va shu bilan bir qatorda bolani skorsiga, mnemotexnikasiga, ya'ni so'zlarni qanaqa raqamlarni eslab qolish yoki bo'lmasam zritelskiy pamet, ya'ni fotopamyatini rivojlantirish uchun yetarli miqdorda funksiyalar kirgizilgan. Va shu funksiyalar asosida bolada bir oy ichida, qisqa muddat ichida natijani ko'rsatib bera olishimiz mumkin bo'ladi. Shular haqida batafsil
ma'lumotlarni ham platformamizda berib borilgan. Xo'p. Ha, Xitoy bilan ham hamkorlik qilishni boshladik. Xo'p, keyingi loyihamiz uje keyingisi bu biznes hamkorlarimiz. Hozir kunda Toshkent shahri bo'yicha bizani 6 filialimiz mavjud. 6 filialimizda Abacus Center, ya'ni Abacus assotsiatsiyasini ma'lumotlardan, tarqatma materiallardan foydalangan holda, hamkorlarimizni metodikasidan foydalangan holda bolalarimizga dars beramiz. O'sha metodika asosida bolalarni jahon olimpiadalariga tayyorlaymiz. Так, butun respublika bo'ylab hozir kunda 7-tadan ko'proq filiallarimiz bor. Bu filiallarimizda ham Abacus Center metodikalari bo'yicha dars beriladi, platformalarimiz berilgan. Endigi navbat biz o'zimizga yana ham tarmog'imizni kengaytirish maqsadida hamkorlikka sizlarni chorlab qolamiz. Hamkorlikka chorlab qolamiz va bu hamkorlikdan keyin siz bemalol jahon olimpiadalariga chiqish uchun hech qanaqa to'siqlar oldingiz bo'lmaydi, bemalol. Ikki tomonlama, uch tomonlama shartnomalarimiz bor, chiqib bemalol dunyoning istalgan davlatiga musobaqa bo'lsa, qatnash imkoniyatini qo'lga kiritasiz. O'zingiz shunday chiqsangiz, dunyodagi musobaqa bo'layotgan joyga siz shunday aloqaga chiqadigan bo'lsangiz, ular birinchidan ba'zi davlatlar bor, registratsiya qilishi ozgina muammo tug'diradi, ba'zi davlatlar bor, sizni qabul qilishi qiyinroq kechadi. Registratsiyada muammo bo'ladi, pulida muammo, to'lovida muammo bo'ladi. Shuning uchun biz orqali chiqadigan bo'lsangiz, bizani hamkorlarimiz chegirma asosida bizga shu narsani tashkillashtirib bergan va bu chegirmadan siz ham foydalanish imkoniyatini qo'lga kiritasiz. Dunyoning istalgan davlati, Malayziya bo'ladimi, Indoneziya bo'ladimi yoki Dubay bo'ladimi yoki Rossiya davlati bo'ladimi yoki Kanada bo'ladimi, bularning barchasiga siz bemalol chiqish imkoniyatini qo'lga kiritasiz. Albatta, sizning farzandingiz uchun ular biz orqali taklifnoma jo'natishadi, musobaqaga qatnash taklifnomasini va shu taklifnomalar orqali siz bemalol qatnashish imkoniyatini qo'lga kiritasiz. Borish hech qanaqa muammoni tug'dirmaydi. Xo'p. Demak, ovozim yaxshi eshitilayotgan bo'lsa, ikkitadan plus qo'yib yuboringlar. Bugungi sizlarga tushuntirgan yengilliklarim. Xo'p. Tushunarli bo'lgan bo'lsa, savollar ustida ishlasak bo'lardi. Ovoz past. Ko'taramiz ovozni. Ayrim so'zlarda xatolar mavjud ekan, masalan, his tuyg'ush. Uni to'g'rilaymiz. Xitoy bilan ham hamkorlik qilasizlarmi? Ha, shunaqa. Xitoy bilan ham hamkorlikni yo'lga qo'ydik. Xo'p, Abacus Center, Abacus mental arifmetika maktabi, xalqaro maktabini 23 ta partnyori bor, 23 ta hamkori bor. O'sha hamkorlardan bittasi O'zbekiston bo'yicha eksklyuziv partnyori biz, yagona partnyor biz bo'lamiz. Ularni 23 ta hamkori bo'ladigan bo'lsa, Yevropada ham hamkorlari mavjud. Demak, Angliyaga chiqish imkoniyatimiz ham mavjud degani bu. Germaniyada bor, bemalol Germaniya musobaqa tashkillashtirsa borishimiz mumkin. Dubayda bor, keyin Kuvaytda bor, Avstraliyada ham bor. Yana bir qancha hamkorlari bor. Hamkorlarimizning musobaqa tashkillashtirgan paytda biz bemalol qatnash imkoniyatini qo'lga kiritamiz. Sama Global hamda Pama Global bilan ham aloqamiz bor. Ular bemalol musobaqa tashkillashtirsa, biz bolalarimizni O'zbekiston hisobi bo'yicha, ya'ni O'zbekiston davlatidan bemalol olib chiqishimiz mumkin. O'zbekiston nomi ostida bemalol chiqishi mumkin. Boshqa o'quv markazlaridan ajralib turadigan qanday afzalliklar mavjud sizlarda? Birinchi o'rinda xalqaro metodika asosida ta'lim beramiz. Bu bir. Ikkinchidan, xalqaro tajriba asosida ta'lim beramiz. Ya'ni ustozlarimizdan har 2 oyda biz bir marta test sinovlardan o'zimiz o'tamiz. Va bizanda ishlab turgan kadrlarimiz, mental arifmetika bo'yicha trenerlarimiz xalqaro miqyosda trenerlar hisoblanadi. Hammasini nazoratga olgan holda barchasini imtihonlardan o'tkazib turamiz. Mobodo imtihonlardan o'ta olmay qolsa, ularni qayta tayyorgarlikka o'tadi.
Демек, тренерларымыз, оқытушыларымызды халықаро тәлім асосында, халықаро имтихан асосында назораттан өткен ұстазлар, біріншіден, сізді балезге тәлім береді. Икіншіден, бізді платформа жүде мүкемел тарзы шәкелінген. Беймалол, хар бітті оқытушымызды платформа беріледі. Үйді қақылаген, вақытта қақылаген тартыпты телевизордамы, ноутбуктамы, нетбуктамы, яки телефондамы, планшеттамы, беймалол өзі істеген, пайтта өзіні логин паролі білен кірген қолды, пайдаланса болады. Бұл екінші таманымызды. Яна, қысқа мұддат ішіде нәтижеге қаратылады, бізан ұрғу. Сфатыге қаратылады, скорсыге қаратылады, тезлік білен олимпиадылығы тәйірләшіге опчықылады болланы. Албатта болланы эмоционал, jismoniy hamda aqliy salohiyatiga e'tibor bergan holda. Agar bolalarimizda aqliy salohiyatda ozgina muammolar bo'ladigan bo'lsa, ularning ustida ozgina biz ishlaymiz. Maxsus yondoshgan holda ishlaymiz. Va shundan keyin bolani sekin olimpiadalarga tayyorlashni boshlaymiz. Xo'p. Bizda ham onlayn ham offline dars olish imkoniyati mavjud. Onlaynda o'quvchilarimiz turli xil viloyatlardan ham qatnashishadi. Undan tashqari Amerikadan, Turkiyadan, Koreyadan va Dubaydan o'quvchilarimiz ham bor. Chempionatlarda o'rin olgan o'quvchilarimiz bor. Akrom Muhammadalixon degan o'quvchimiz bor. U o'quvchimiz barcha musobaqalardan o'rin olmasdan qaytmaydigan o'quvchi. Keyin Habibullayev Behruz degan o'quvchilarimiz bor. 7 yosh, lekin категориясы бойынша юқары категория, яғни Б категориясы, С категорияға дауылғар болып шыққан оқушыларымыздан бірі. Акрамов Мухаммад Алихон оқушымыз уже халықаро миқёсы F категорияға шыққан бола, беймалол 5 хоналы сонлан 3 хоналыға хаёлан болышы удастан шығады қазір. Ибрахим, Арипов Ибрахим деген оқушымыз бар, Хабибуллаев Бекзот деген оқушыларымыз бар. Бұндан ташқары Сабиров Бехруз деген оқушыларымыз бар. Избаева Михрангез бар, кеген яна оқушыларымыздан, оқушыларымыз жүдейм көп. Хоп. Оқу маркез хақыды боттым тренинг. Тренинг, вебинарымыз ментальная арифметика, абакус ментал арифметика сы хақыды боттым. Еңгелейлі торысты гепләшуамызы. Бірінші еңгелігіміз бұл мұсабақы, 5 басқыштан ибарат болған сараләш мұсабақасы ва ең күчілі лидерларымызаны, ең күчілі команда сардарларымызаны тәлеген қолды ұланы 2022 жыл дүния бойынша көп күні дәулеттеге жөнәтші хақыда гепләшуамызды. Бұндан ташқары кадрлік, яғни педагог-тренер кадрларын тәйірләш мавзусы үзастан, ұлаге біз мақсус тренинглерден өткен қолды. Бір елік шарқнома асосы өлебілен қамқорлығы фолиет үрчі қақыдайым гәпіріп ұттым. Ва шубілен бір қаторды бизнес қамқорлығы қам сілен чорлап қоламызы. Бизнес қамқор болғанызден кейін бонусларыз жүдейм көп болады. Нафақат сізді, бәлкі бұтын бошлы оқу маркезізді беймалон реклама қылыш үмкөнетіні қолге күрттіз. Нарқлар қақыда малымотлар, чигірмалар қам сізге мақсус менеджеріміз алоқаға чықадылы. Малакә оширыш офлайн болса болады ма? Малакә оширыш курсларымыз офлайнан болады. Онлайн тарзды, бізді яна бір имкөнетті яқынды біз қолге күрттік. Беймалол қамқорымыз Сама Глобал томондан, ұстазларымыз Мистер Фу, қамда Мистер Ляо томондан, онлайн тренерлік курслары қам елге қойылген, сіз беймалол Қытайдан мақсус нарқылар асосыды, ұстазларымыздан, ментал арифметика хақыда онлайн талым олыш үмкөнетінің қолге күрттәсі. Талымымыз асосан 3 күллік болады. 3 күн сіз беймалол Қытайда Zoom программасы асосында дарсыланы олышыз мүмкін болады. Шынақа еңгілінен біз жоғары қылдек, Өзбекстанға алып кірдек. Хоп, сау болын. Яна қанақа сауалы бар, беймалол берішіз мүмкін. Бизнес хамкорлик қандай амалге оширыш мүмкін? Бизнес хамкорликні менеджеріміз Уктамакеге алоқаге чыққан қолды оширышыз мүмкін. Яки номерізді қолдырсыз, Уктамаке беймалол сізге алоқаге чыққадылы, хамкорлик масаласыны гепләш болшыз мүмкін болады.
O'quv markaz bilan hamkorlik siz tomoningizdan va markaz tomonidan qanday talablar va takliflar bo'ladi? Bularning hammasini menejerimiz O'ktam aka javob beradilar. Chunki ular javobgar shaxs hisoblanadilar. Assalomu alaykum ustoz, yaxshimisiz? Jayxon, yaxshimisiz? Targetni o'quvchilik o'qituvchilik sertifikati Abakusda hamkor bo'lgan 23 ta davlatda ham o'tadimi? Ya'ni 23 ta davlatga dars bersak bo'ladimi? Albatta bo'ladi. Xususan Abakus Mental Arifmetika Assotsiatsiyasining O'zbekiston bo'yicha ya hozirgi kunda yagona partnyori, yagona hamkor sanalganligimiz sababli u o'sha 23 ta davlatga ham o'tadi. Bemalol anaqa dars bersangiz bo'ladi. Xo'p. Lekin men xalqaro tajribani o'zbek kontingenti uchun to'liq ma'qullay olmayman, chunki xalqaro tajribani o'zimizda moslashuvi uchun alohida metodlar majmuini bo'lishini ma'qulroq edi. Xalqaro metodikani to'lig'icha olib kirish bu bizani mentalitetimizga ham ba'zi paytda noto'g'rilik, noqulaylik tug'dirishi mumkin bo'lib qolgan holatlar bo'ladi. Lekin biz buni nazoratimizdan o'tkazgan holda saralaganimizdan so'ng sizga berishimiz mumkin bo'ladi. Qaysidir minus bo'lsa, o'sha minuslarni, noqulaylik tug'diradigan joylarni sekin olib tashab, o'zimizni mentalitetimizga ma'qul bo'lgan narsani o'zimizni bolalarimizga qo'llaymiz. Biz ham xohlamaymiz negativ narsalarni olib kirishishi. Shuning uchun albatta saralash bosqichidan o'tgandan so'ng, nazoratdan o'tgandan so'ng sizlarga, ya'ni boshqa kadrlarga ma'lumotlar beriladi. Yana qo'shimcha savollar bo'lsa, bemalol yozishingiz mumkin. Onlayn tarzda albatta javob beramiz. Demak, bugungi vebinar mavzuimizni savol hozir qarab turdim, hech kim yozmaganligi sababli. Bugungi vebinar mavzularimizni, musobaqalarimizni hamda yangiliklarimiz, Sama Global bilan hamkorlikni boshlaganligimiz hamda Abacus Center bilan eksklyuziv partner bo'lganligimiz to'g'risida ham ma'lumotlarni berib o'tdim va shu bilan bir qatorda sizlarni 29 avgust kuni bo'ladigan olimpiadamizga, xalqaro onlayn olimpiadamizga chorlab qolaman. Shu bilan bir qatorda bu bizani birinchi bosqich olimpiadamizga start beriladi hamda siz farzandingizni yutish imkoniyati yuqoriroq bo'ladi. Xo'p, bundan tashqari kadrli kurslarimiz ham mavjud. Kadrli kurslarimizga ham o'qituvchilarimizni chorlab qolamiz, chunki kadrli kurslarimizga maxsus 2 oylik 2 oydan so'ng bo'ladigan treninglik kurslarimiz, malaka oshirish kurslarimizga onlayn tartibda vebinarlarga yoki treninglarga Xitoyda bo'ladigan trening va vebinarlarga qatnash imkoniyatini ham qo'lga kiritishingiz mumkin bo'ladi. Bundan tashqari biz viloyatlarimizning boshqa respublikamizning boshqa viloyatlaridan ham hamkorlikka chorlab qolamiz. Hozirgi kunda bizda uje Samarqand, Qashqadaryodan bor, Jizzaxdan bor. Demak, vodiy tomonlardan hamkorlarimiz bor. Qolgan viloyatlarni ham hamkorlikka chaqirib qolamiz va birlashgan holda mental arifmetikani rivojiga yana ham hissamizni qo'shgan holda farzandlarimizdan jahon olimpiadalariga chiqqan holda ularni yuqori o'rinlarni birgalashib olib kelishga turtki bo'lamiz degan umiddaman. Demak, bugungi vebinarimiz shulardan iborat edi. Qimmatli vaqtingizni sarflab vebinarga qatnashganingiz uchun rahmat. Keyingi loyihalarimizda, xudo xolisa, birgalashib ishlash nasib qiladigan umiddamiz.